Bolakaylar nima sababdan yig'lashyapti? Ochlikdan. Qozonda nima bor? Suv bor. Tinchib uxlab qolguncha chalg'ityapman. Alloh Umarning jazosini bersin. Ey ayol! Baraka topkur, Umar ahvolingizni qayerdan bilsin? Bizga bosh bo'lib bizdan bexabar. Muammoyingiz hal bo'ladi. Biror narsa olib kelgunimcha shu yerda bo'linglar. Yelkamga ort. Men ko'taraman. Qiyomatda gunohimni ham ko'tarasanmi, sho'ring qurgur? Bolalarga bering. Sovishi uchun oz-ozdan suzaman.